Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Navbatdagi uyimiz Shayxon Tohir tumani Bog' ko'chasida joylashgan. Shunda Tinchlik metroning orqa tomonida. Uyimizda 9 qavatli domi, 6 qavatida joylashgan. Uyimiz atrofida maktab, bog'cha, bozorcha, supermarket, metro hamma sharoitlar bor. Ko'rayotgan bo'lsangiz, juda ham fayzli mahalla. Mashina qo'yishga ham joylar yetarli. Uyimiz 3 xonadan iborat, 62 kvadrat metr. Hozir tepaga chiqib, xonalar bilan tanishtirib o'taman. 6 qavatimizga ham chiqib oldik. Bu yerda ko'rayotgan bo'lsangiz, ko'cha eshigiga sifatli temir eshik o'rnatilgan. Bu yerda kirganda prixoja joylashgan. Bu yerda to'rimizda oshxona joylashgan. Uyimizdan stroyni mebellari qoladi, oshxona mebellari ham qoladi. Ko'rayotgan bo'lsangiz, hamma xonalarimizga mana shunaqa sifatli romlar o'rnatilgan. Hamma xonalarimizning pollari 100% mana shunaqa laminat qilingan. Bu yerda hojatxona joylashgan. Uyimizni remont ko'rib turganingizda srednyi. Bu yerda zalimiz joylashgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz, zalimizning o'rtasida yarim devor qilingan. Remontdan oldin chap tomoni balkon bo'lgan, oshxonadan kiriladigan. Remontdan keyin balkon zalga qo'shib yuborilgan, zalimiz kattaroq bo'lishi uchun. Xonalarimizga mana shunaqa sifatli eshiklar qo'yilgan. Bu yerda hammom joylashgan. Sanitariyalarimizga e'tibor bergan bo'lsangiz, razdelni, uyimizda gaz, svet, suv, kanalizatsiya, internet, kabelli televizorning hamma sharoitlari bor. Domashni telefon domni korobkasidan o'tgan, to'rt o'sikli bo'ladi. Bu yerda spalni joylashgan. Bu yerda detskiy spalni joylashgan. Bu yerda ko'rayotgan bo'lsangiz, shkafga joy tashlab ketilgan. Bu uyimizni 56 000 deyishyapti, yana kelishiladi. Videoyimiz yoqqan bo'lsa, like bosinglar, kommentinglarni kutamiz.